Bering endi. Bilmadim, ustalarga ishonmayman. Ya, ishonmasangiz nima qilasiz ishlatib? Aldamaysizlarmi, pulimga xiyonat qilmaysizlarmi? Manga birovni haqqi kerak emas, aka. Qaranglar, lekin ushlasam yomon qilaman. Aldagan beshta harf bo'lsin. Ey, nima ikkalang ham gerdayib yuribsan? Man bergan pulga ishonib yuribsanmi? Bizni yurishimiz shunaqa. Pulim joyidami? Joyida. Qara, lekin o'tgan yili elektrikni itaruvdim. 3-etajdan. Sanlarni ham itaraman. 4-etajdan. Xo'p. Aldasang. Ofitsiant, bizga 1 kilo tandir bering, yog'li joydan Ye, bo'lsin. ana. Kimni puliga tandir zakaz beryapsan, a? Mani pulimgami? Nima deganingiz aka, o'zimizni pulimiz bor, ye. Qara, lekin o'tgan yili bitta elektrikni sop qo'yuvdim. Ye. Qobig'iga. Agar sanlar ham mani aldasalaring, sop qo'yaman qobig'ingga. Vashi qo'pol ekansiz aka. Mani pulimga man aytgan narsani ol faqat, tushundingmi? Hay, 97 lik 342. Ana, bolgarskiy ushadimmi? Mani pulimdan kimga pul o'tkazyapsan? Aka, sizni pulingizdan вообще ishlatganim yo'q, ishoning. Qara, lekin o'tgan yili bitta mebelchini buzib qo'yganman. Drelini. Sani ham buzib qo'yaman aldasang basharangni. Xo'p. Давай. Bo'ldi, ustakalar, sizlar bemalol ketaversanglar bo'ladi. Sizlarga ilova orqali kamida 30 ming so'm pul tushadi. Ha, rahmat. Ha, gendin ushadimmi? Mani pulimga nimani reja qilding? Nimaga bu sanga pul tashlab berib? Tiling birmi? Qo'yib yuboring aka. Sizni pulingiz вообще kerak yo'q. Siz o'zingiz royal suv isitgichini qo'yib ber deganmidingiz? Har bitta royal suv isitgichini qo'yib bergan ustaga 30 ming so'm pul tashlab beryapti bular. Kamida 30 ming. Undan tashqari har oy bitta Damas o'ynalyapti. Eng ko'p mahsulot o'rnatgan ustani Damas yutish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Ustalarning davri kelibdi-da, ha? Menga qara. 30 ming so'm menga kerak emas. Menga Damasni yutsang menga berasan, chunki mani pulimga kelyapti-da Damas. Boray, bitta dori olib kel, boshim og'rib ketdi. Qanaqa dori? Kimni puliga dori olyapsan? O'zimni pulimga, aka, mana pulingizni olingda qaytib ko'zimga ko'rinmang. Tushundingizmi? Boshqa usta ishlating. Ketdik. Ya Xudoga shukr, pulim qaytdi. Bilmayman, mana shu pulim ketgandan keyin menda halovat yo'qoldi. Ustalarga bo'lgan ishonchim yo'qmi, bilmayman. Balki shunaqa tarbiya topgandirman. Men qattiq deb o'ylamanglar. Bu pulni mehnat qilib topganman. Oltin guli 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 guli, oltin guli guli guli.